bismillahi rohmani rohim alloh subhanava taolodan mada so'rab biz ofan kitobini o'qishda davom etamiz uchinchi bob qalb kasalliklarini davolari ikkiga bo'linadi tabiiy davo shar'iy davoga qalb kasalligi ikki turli bo'ladi bir turi borki bu bilan uni dard egasi o'sha holatda og'rinadi og'riq e, ağır, og'rinmaydi ya'ni og'riq sezilmaydi qalbni kasalligi shunday narsaki og'rig'i sezilmaydi birinchisi ikkinchisi seziladi hozir sezilganini aytib qo'yaylik ikkinchisini sezilgani masalan g'am g'am qayg'ular qalbini ezadiku o'sha g'am bilinadimi odamga alamlanadimi sezilmaydigani o'sha boyagi ilmda zalolatdagi g'am sezilmaydi qalbdagi kasalligi masalan o'zi kufr masalan qalbdagi kufr bu kasallikku katta kasallik lekin kofirlik uchun siqilib yurgan odamni ko'rganmiz men kofirmanda shu deb turib masalan siqilib yurmaydi hech men bidatchimanda shu nima qilay deb siqilib yurmaydi manada xotinim ketib qoldi deb siqilib yuradi buyoqdagi qalbdagi siqilishni sezyapti alamni lekin mandaini sezmayapti qaysi yomon o'sha sezmagani yomon o'sha sezilma eng katta uh o'sha nimasi oxiratda so'ralinadigan uni dunyosini ham oxiratini uh ham kuydiradigan o'zi kasallik uh o'zi o'sha qalbdagi hozir birinchisi aytamiz qarang uni sohibi shu holda hozir unda alamlanmaydi bu mutaqaddim oldin o'tgan nav ya'ni qalbdagi maroz shubha yoki marozu nima dedikku maroz shahva va maroz shubha ilmdagi va nimadagi shaffatdagi adashish kaajahl masalan odam johillik uchun siqilmaydi qayta maza qilib yuradi johillik uchun va kayf qilish uchun ham odam o'zini johillikmia aroq ichadi nima uchun kayf qilay kalladagi narsa chiqib ketsin deb o'sha g'amlar chiqib ketsa hamma narsa chiqib ketsa o'sha kayf qilamiz deb o'ylaydida va maroddu shubhatlar shukuklar bular va maroddu shahat shahvat marazlari va mana bu tur o'sha ikkita hozirgi turimizni eng og'rig'i kattasi o'zi aslida lekin qalb fasod bo'lganligi uchun alamni sezmaydi agar qalb sahiy bo'lsa sezadi masalan bir haqni odam topolmasa odam qiynaladi qaysi qalb qiynaladi desangiz sog'lom qalb qiynaladi a sog'lom bo'lmasa u sezmaydi qiynalmaydi farqi yo'q chunki jaholat mastligi havoi nafs mastligi u bilan og'riqni sezish o'rtasini to'sib qo'ygan bo'ladi bo'lmasa o'zi aslia agar to'sib qo'ymaganda edi buni og'rig'i unda hozir uni bo'lib turibdi og'rig'i hozir bor hozir og'rig'i lekin sezmayapti u unga hosil bo'lib turibdi va anhu bu bo'lsa bundan chalg'ib turibdi boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lganligi uchun bundan chalg'igan bilmayapti uni mana yda katta olov yonib yotibdi masalan uyingizni bir tomoni yonib yotibdi siz bu yoqda bemalol sovuqqonlilik bilan ovqat yeyapsiz manaua uy yonib yotibdi nima uchun desa sezmayapsizda agar sezsangiz siz qanaqangi unga harakat qilardingiz va hada bu ikkita kasallikni eng xatarlisi va eng og'iri va buni iloji faqat payg'ambarlar va ularni atbolariga qaratilgan ya'ni ular ulamolar qalb kasalligini davosini shulardan so'ralinadi payg'ambar va payg'ambarni merosxo'rlari ular mana shu kasallikni tabiblari o'shalar ulamolar mana bu narsa judayam kerakli narsa hozirgi kunda hozir jaholat urchib ketgan paytda judayam kerak bo'lgan eng kerakli kadr mana shu tabiblar qalbni kasalligini odamlarga tushuntirib beradigan va uni davosini yo'lini ko'rsatadigan odamlar ikkinchi nav marodun shu holatda hal. unga alam beruvchi kasallik ya'ni hozir g'am qayg'u bo'ladi sezadi odam buni masalan g'am qayg'u xafalik va g'oyiz bir narsaga g'azab qilish <tabiyai> va bu kasallik tabiiy kasallik davolar bilan ketadi tabiiy davo masalan g'am qayg'u bo'lsa masalan qalbida bir nima bo'lsa dori ichsa ketadi masalan sabablarini ketkazish bilan masalan nimadandir siqilibyotgan bo'lsa pulini yo'qotib qo'ygan odamga ma deb undan ikki barobar ko'proq pul bersa birov qo'liga birdan g'ami ketib qoladimi birdan g'ami ketib qoladida haligi uni xafachiligi shodlikka aylanib ketadi birdan o'sha sabablarni ketkazish bo'lyapti yoki bo'lmasa bil bima asbab bu sabablarga zid bo'lgan narsalar bilan davolash bilan bo'ladi masalan zid sabablar masalan g'am xafalik sababini xursandchilik sababiga almashtirsa kambag'allikdan siqilib o'tirgan bo'lsa boylik bilan almashtirsa masalan va u sabablar turgan bilan ba'zan uni sabablardan kelib chiqayotgan mo'jabini yo'qotish bilan bo'ladi mo'jabini masalan qanday masalan bir odam kambag'alchilikdan siqilib o'tirgan bo'lsa uni boylik uni ziddi kelsa g'am ketadi masalan yoki bo'lmasa uni boylikni ketkazmasa ham o'sha kambag'alchilikdan chiqayotgan narsani mo'jabini chiqarmay unga tushuntirib o'zi kambag'allik o'zi rohatku deb unga tushuntirsa unda yana 'am o'zi maza qilib o'tiribman ekanku aslida deydida o'sha mazani sezmay u g'amga kirib o'tirgan bo'ladi bu qalb qachon xuddiki badan u bilan alamlangan narsa bilan alamlangani kabi va badan u bilan baxtsiz bo'lgan ya'ni qiynalgan narsa bilan qiynalgani kabi ya'ni badan nima bilan qiynalsa qalb ham xuddi o'shanday qiynaladi badan nima bilan rohat qilsa badan qalb ham rohat qiladgani kabi xuddi shuningdek badan ham juda ko'p alam chekadi qalb alam chekkan narsa bilan bu balki ko'proq ham qalbda alam chekkandan ko'ra bilan badan qiynaladi misol uchun odamni qalbidagi xafalik uchun badani birdan o'zgarib ketishi mumkin immunitet <laughs> tushib ketadi sahr bo'lib qoladi odam birdan e, yoki boshqa bir nivlarga immunitet tushib ketganda masalan bir narsadan qo'rqsa qanday nima chiqib ketadi og'zidan uchuq chiqib ketadi o'sha uchuqni chiqishi immunitetni tushib ketishidan u uqo'rqqan paytda immunitet tushib ketadida birdan chiqib ketadi odam haligi manasi yetmay qoladi odamni immuniteti yetmay qoladi o'sha qaytarolmay qoladi chiqishidan bo'lmasa odamni badanida o'zi kurashayotgan narsalar borda odam o'zini o'zi davolab yuradi masalan raklarni nimasi ham shunaqa xuddi rak limfa nimalarini to'qimalarini o'sib ketishi ham odamni stress holatidan bo'ladi deydiku stresdan an shu paytda rivojlanib o'sib ketib qoladi agar odamda o'zi muvozanat holati bo'lsa masalan kayfiyatni yaxshi qilsa tushunchali bo'lsa odam bu narsalarni yengar ekan odam ollohni izi bilan yengadi tabiiy davolar bilan ketadigan qalb kasalliklari xuddiki badan kasalliklarini jinsidan bo'ladi buni o'zi inson o'lgandan keyin qiynalishi va azoblanishini keltirib chiqarmaydi ya'ni bu masalan g'am qayg'u shu dunyodagi g'am qayg'u o'lganingizdan keyin nimaga g'am qayg'u qilding deyilmaydida sizga bu narsa shu dunyoda qolib ketayotgan dunyoni badan bilan birga badan o'lishi bilan u ham tugaydi hammasi badan o'lishi bilan bu narsalar hammasi tugaydigan narsa ammo <coughs> ammo iymoniy nabaviy davolar bilan ketayotgan kasalliklar bo'lsa u narsa odamni o'sha e, baxtsizlikni qiynalishni va doimiy azobni keltirib chiqarayotgan narsa shu bo'ladi agar uni unga zid bo'lgan davolar bilan tuzatmasa odam tuzatmasa ana u keyin muammo bo'ladi agar mana shu davolar iste'mol qilinsa unga shifo hosil bo'ladi bu davo nima dori payg'ambardan kelgan hidoyat uni qalbni o'sha muvozanatini shundoq to'g'irlab qo'yayotgan nur qur'ondan shu nurni ololgan odam baxtli odam qur'ondan bizni ustozimiz shuni aytardida doim agar qurondan shu ma'noni ololsang eng baxtli odam sen bo'lasan deydi ya'ni qur'ondan odam shu o'qigan paytda xursand bo'la olsangiz o'sha nur sizni qalbingizga kirganligini odam his qilsa haqiqiy baxtli odam mana shu odam bo'ladi aqida kitob o'qish bilan boshqa narsa bilan masalan odam kitob o'qish bilan rohatlanadi yo'lini topadiku eng kattasi qur'on o'zi aslida eng katta o'zi qur'onni atrofida aylanadi qolganlari af shuning uchun ham aytiladiki yoki shafazhu desak agar uni g'azabiga shifo berdi deyiladi masalan g'azabi ketsa shifo nimasi bilan aytiladi iborasi bilan bilanagar dushmanu ga unga agar ustun bo'lib qolsa bunga og'riq beradi masalan inson mag'lubiyat qanchalik odamni qiynaydi bir xil odam mag'lubiyatni ko'tara olmaydi mag'lubiyatda o'lib ham qolishi mumkin sibavayga o'xshab nahviy sibavayi bitta lug'at uchun o'lib qolgan deydi shu kishini bitta lug'atni o'sha amirni oldida bir lug'atni aytganda boshqa odamlar buni boshqacha ma'noda bo'ladi degan bu kishi yo mana shu ma'noda bo'ladi degan bo'ldi so'raymiz bir arobiyni olib kelamiz qishloqdan deb bir arabiyni olib kelib mana shu lug'at qanday ishlatiladi deganda ular arobiyga pul berib o'zlarini gapini ayttirgan o'sha miyasiga urgan keyin uyga borgan keyin o'lgan o'shandan deydi shunchalik o'sha ko'tara olmagan mag'lubiyatni ko'tar olmaydi ha bo'lsa bo'ptida bitta kalimada adashibsa adashibmanda demaganda bir xil odam judayam haligi lajujun ladud bo'ladida lajujun ladud agarda o'shandan agar intasafa haqqini olsa dushmanidan qalbi shifo topadi qalbi muzday bo'lib muzday bo'ldi degani ya'ni ikki xil ma'noda bo'ladi bizda yomon bo'lish ma'nosi bizda o'zbeklarda yomon ma'nosida ishlatiladi muzlik sovuq odam deydiku basharasi sovuq deydi arablarda sovuq yaxshilikka ishlatiladi chunki isib yotgani uchun sovuq narsa ularga yaxshi ko'rinib tuyuladi bizani diyorlarimiz sovuq bo'lganligi uchun issiq basharasi issiq ekan deyiladi ya'ni yuzi issiq odam ekan deyiladi yuzi sovuq odam desa <laughs> yomonlikka ishlatiladi qola taala biaydikum ularga qarshi rüş urushinglar olloh sizlarni qo'llaring bilan ularni azoblasin va ularni xor qilsin va ularni qarshisiga sizlarga yordam bersin o'sha sizlar qachonki qotiluhum qachon chiqsalaring keyin nusrat keladi yani deganida bu ularni xor bo'lishi ollohni madadi bular o'sha sizlarni harakatlaringdan bo'ladi sudura qavmi va mo'min qavmni qalbiga shifo beradi mana bu joy va bizga kerak joyi <laughs> mo'min qavmni qalbiga shifo nima bilan kelyapti kofirlar ustidan g'alaba qilish bilan yuraklar yaxday bo'lib muzday bo'lib maza qilib o'sha qalbdagi uh, nimalar yomonliklar yomon ko'rib o'tirgan g'azablar chiqib ketadi <laughs> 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 ularni qalblarini g'azabini ketkizadi alloh taolo mo'minlarni qalbidagi g'oyizlarini ketkizadi rohatlanadi odam va yatubullohu ala man yasha olloh o'zi xohlagan odamini tavbasini qabul qiladi -kita ularni dushmanlariga qarshi urushga buyurdi va ularga bildirdiki mana bu narsada oltita foyda bor ekan qarang qotiluhmyatubullohaa olloh vaana tavba ham qabul shu <coughs> ishda işte, tavbalar qabul bo'ladi ko'ryapsizmi oltita foydani bitta ishniusida işte, juda katta katta foydalar chiqyapti demak g'oyz qalbni qalbdagi yomon ko'rish qalbga alam beradi va uni davosi o'sha g'azabini shifosida bo'ladi g'azabini ketkazishda işte bo'ladi a uni shifosi agar haq, bi -haq, haq bilan shifolasa uni davolasa shifo topadi agarda uni zulm bilan shifolasa botil bilan shifolasa kasalligi yana ziyoda bo'ladi u shifo topdim deb o'ylagan tomondan haligi noto'g'ri narsa bilan shifolanadi masalan g'amdan qutulish uchun sigaret chekadi bir xillar nos sotadi aroq ichadi narkomon bo'lib qoladi keyin o'sha undan ko'ra g'amga botib yurgani yaxshi narkaman bo'lgandan ko'ra keyin ikki yildan keyin o'libdi deb eshitasiz xuddiki bir odam masalan ishq kasalini o'zini mashuqasi bilan fujur yo'li bilan davolaganiga o'xshab bu narsa uni kasalligini ziyoda qiladi va unga yana boshqa uni ish kasaldan ko'ra qattiq og'irroq kasalliklarni keltirib chiqaradi inshaalloh hali buni bayoni keladi va xuddi shu kabi g'am qayg'u xafalik bular qalb uchun kasalliklar qalb kasalliklari deyiladi uni shifosi uni ziddi bo'lgan xursandchiliku shodliklar bilan bo'ladi bu narsa agar haq bilan davolasa qalb shifo topadi va sog'ayadi va kasalidan tuzaladi agarda botil bilan davolansa bu narsa yana yashinib turadida ko'rinmay turadi vaamy lekin ketmagan ketmaydi xuddi ketganday bo'ladi lekin ketmaydi va o'zini orqasidan undan ko'ra og'irroq va xatarliroq bo'lgan kasalliklarni keltirib chiqaradi xuddi shuningdek va jaholat ham qalbni og'ritadigan kasallik ba'zi odamlar qalbini jaholatini foyda bermaydigan ilmlar bilan davolaydi va o'zicha e'tiqod qiladiki u kasalimdan mana shu ilmlar bilan tuzaldim deydi haqiqatda olganda u kasaliga yana kasallik ziyoda qo'shgan bo'ladi lekin uni qalbi bu bilan o'sha narsa bilan mashg'ul bo'lib qolgan o'sha undagi yashiringan alamni idrokidan bilishdan mashg'ul bo'lib qolgan bilmay qolgan besababiy bil bu narsa qalbni <coughs> sog'ayishi va tuzalishiga shart bo'lgan foydali ilmlarni bilmaganligi uchun bu tuzaldim deb o'ylaydi aslida endi tuzaldim yo'limni topdim deb o'ylaydi xuddiki masalan adashib yurgan bir odam nasorat diniga kirsa nasorat diniga kirsa endi topdim men desa ana bu odam bitta holatdan ikkinchi holatga o'tganda o'zicha bir qandaydir cherkovga borib bir rohatlanganday bo'ladi lekin oldindagi nimasi hozirgi holati kasalligi unga sezilmaydi sezib o'ziku bir holatdan ikkinchi holatga o'tib undan ham battar bir holatga kirgan bo'lishi mumkin faharakal mustafti bi mustafiatvo mana hozir nabiy sallallohu alayhi vassallam jaholat bilan fatvo berib keyin fatvo so'ragan odam ularni fatvosi bilan halok bo'lib qolgan odam haqida aytganlarki tolloh ularni o'ldirsin ular o'zini do'stini birodarini o'ldirishibdi ala saalu yalamu bilmagan paytlarida so'rasalar bo'lmaymidi jaholatda shifosi so'rash bo'ladi dedilar mana bu yerda ey ya'ni jaholat fajalh va hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallam jaholatni kasallik deyaptilar uni shifosini bo'lsa ilm ahlidan so'rash deyaptilar xuddi shuningdek bir narsada shakka tushib qolgan unda ikkilanib qolgan odam ham qalbi alamlanadi toki uni uni uchun ilm va ishonch yaqin aniq ilm hosil bo'lguncha mana shu alam bu qiyinchilik odamga haroratni keltirib chiqarganligi uchun bu qiyinchilikda qalbi masalan shakda bo'lsa odamda qizish paydo bo'ladida qalbida qalbida harorat bo'lganligi uchun unga yaqin hosil bo'lgan odamga qalbi sovudi deyiladi ya'ni yaqin bo'lgandan keyin qalbi isib yotgan go'yoki qizib yotgan narsani ustiga muzdek narsa nima qilib uh, turib yaxshi holatga keltirib qo'yishda işte tabr va, va unga iymon salqinligi hosil bo'ldi deyiladi xuddi shuningdek jaholat bilan siqiladi zalolat bilan siqiladiant o'zini rushtini yo'lidan va zalolat jaholati bilan odam ziq nima qiladi tor bo'lib siqiladi va hidoyat bilan ilm bilan ochiladi kengayadi qalbi alloh taolo aytadiki kimniki ay Kim alloh taolo hidoyatlashni xohlasa uni qalbini islomga ochib qo'yadi sharh qalbini ochib qo'yadi kimniki alloh taolo adashtirmoqchi bo'lsa uni qalbini tor tang qilib qo'yadi xuddiki osmonga chiqqan odamdeka demak bu zalolatda tanglik bor adashishda va qalbda shifo topishda nima keyin qalbi keng deyiladi qalbi xotirjam qalbi keng qalb deyiladi a qalbidagi shak shubha bor bo'lgan adashgan odamnikichi qalbi ziqna tor ko'rib turibmiz voqeda ko'rasizki zalolat ahlini qalbi bilan iymon ahlini qalbini shundoq ko'rinadi o'zi holatda vasaati zikru qalbni torlik kasali va uni sababi va uni iloji inshaalloh bular haqida gap keladi maqsad demoqchimizki qalb kasalliklaridan tabiiy davolar bilan ketadiganlari bor va qalb kasalliklaridan u bu tabiiy davolar bilan ketmaydi faqatgina shar'iy iymoniy davolar bilan ketadigani bor bu o'sha ilm bilan ketadi ma'rifat bilan ketadi payg'ambarlar orqali bo'ladi bu qalbni hayoti bor ekan va mavti bor ekan bu xulosa bu butun o'tganlarimizni xulosasi qalbni tirik qalb bor o'lishi bor va hayot tirik bo'lishi bor o'lishi bor kasalligi bor shifo topishi bor badan va bu ishlar badanga bo'lgan narsadan ko'ra kattaroq bo'lar ekan ya'ni badanda o'lgandan ko'ra qalbda o'lgani badanni hayotidan ko'ra qalbni hayoti badanni kasalligidan ko'ra qalbni kasalligi va badanni kasalligidan qanday tuzaladi qalb ham xuddi shunday tuzaladi qanday rohatlanadi badan ham rohatlansa qalb ham xuddi shunday rohatlanadi vollohu alam muhammad va vaali vaabiilah robbil alamin